Xo'sh, akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Akalar, mana shu akkaunt, короче, розыгрыш qilmoqchiman. Kimda kim videoni ko'rsa, layk va подписка bosishdan chiqmasin. Mana shu akkauntni yutib olishingiz mumkin. Konkurs bo'ladi yaqinda. Ko'rishingiz mumkin akkauntni. Yaxshigina. Ikkinchi level. Bunisi uchinchi level. Так. Bugam bir 4000 5000 rubl tiqqanman. Xo'sh, o'zimni akkaunt nomerimda turibdi. Ko'rayotgan bo'lsalaringiz, русский nomerida turibdi. Mashinalarga kiradigan bo'lsak, mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Короче, UAZdan 5 ta bor ekan. Bu yoqda SAD bor. Motorda ham bor. Bagida ham bor. Samolyotga keladigan bo'lsak, samolyotdan ham bor. Mana bunaqa emotsiyasi bor. Mana bunaqa planeri bor и bunaqa planeri bor. Samolyotga keladigan bo'lsak, 6 dona samolyot bor. Bugun battle ketyapti. Battleda qatig'ini chiqaryapman donator akani. Qaranglar, qancha популярность qilib ketgan. Mana shu ikkitasi ham o'zimni akkauntim. Ishonmasalaring, hozir kiraman. Короче, kiyimlarni ko'rsatmadimman. Mana kiyimlar bor. Так. Ko'rayotgan bo'lsalaringiz, voy, qotib qolyapti telefon. Так. Очки, вторжение niqobi bor. Bunaqa tuzemchik akalar uchun tuzemchik ham bor. Ultimate ryukzagi. Короче, shimlaridan bor. Juda katta material bor. Endi unsiga o'tadigan bo'lsak, hozir bunisi ham o'zimni akkauntim hozir. Так. Вот, akalar, ko'rishlaringiz mumkin. Bu akkauntlarni yaqinda sotib oldim. Чтобы shunaqa konkursga qo'yaman deb. Mana shu hozir обзор qilgan akkauntimni 3000 rublga sotib oldim. Bunisi 1500 rublga tushdi, uncha qimmat emas. Ko'rishlaringiz mumkin. Bunda ham bitta material, bitta katta kristal bor. Короче, популярный qoldi. Так. Mana. Ham ko'tarildi. Короче, bunda RP olmagan. Endi обзор ga keladigan bo'lsak, xo'sh, hozir qotyapti internetim. Обзор ga keladigan bo'lsa, Uni прокачка si bor. Mana unaqasi bor, mana unaqa. Lednik 2 level. Bu akkauntni yutib olish uchun nima qilishim kerak desalaring, maksimalniy поддержка qilib, like va podpiska bosishni unutmangiz. Tak, niqobga keladigan bo'lsak, mana unaqa g'alati niqob bor ekan. Anaqa TDM seti yo'q bunda, chunki mifическийлari kam. Mana uni qizil narigi akkauntimda yo'q-da, shunisi alam qiladi. Mayli, men ham PUBG o'ynash tashlamoqchiman, короче, PUBG yoqmayapti. Ishlab, obunachilar to'plab, inshaalloh ko'tarilib ketgan bo'lardi. Xo'sh, ko'rib turganlaringdek akkaunt. Xo'sh, endi 3-akkauntimizga o'tadigan bo'lsak, bu ham normalniy akkaunt. Bu o'zimni akkauntim, o'zim noldan ko'tarilganman. Reytinglarigacha o'zim tushirganman. PKga ulingan. Xo'sh, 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 xo'sh. Hozir PUBG'dan bir chiqib ketadi. Chiqib ketdi. Hozir qaytadan kirib ulanamiz. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Давай. По-моему, o'zi kiradi. Chunki men VKni ustiga bosdim. Yo'q, o'zi kirmaydi. Bu tingacha qo'ymaymiz. 3 ta, 4 ta akkaunt to'planib qolsa, telefon ham ko'tarilmay qoladi. Shuning uchun kamroq akkaunt to'planglar. Iloji bo'lsa agar. Bu akkauntga где-то 5300 rubl tiqqanman. Yaxshigina donat ko'rgan bu ham. 3 marta RP olingan. Ultimate'larni tushirib qo'yganman. Sizlar uchun akalar. Bu подарка ketdi. Hatto bu подарка. Подарки qayerda ekan? Ha, mana bu yerdan ikkita uni Короче, ko'rayotganlaringdek mana shu akkaunt. Короче, прокачка lariga keladigan bo'lsak, buni lidniki o'zim ko'tarib qo'yganman. Mana 2 level, M24 2 dona, Thompson 2 level, Kalashnikov 2 level, Karyak bor bunaqa, mana kristalga olinadigan Uzi RPdan, bular hammasi RPdan, bonus pastdan. Короче, miflariga o'tadigan bo'lsak, mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Yaxshigina mifik kiyimlar bor. Bu akkaunt juda ham omadli, chunki men omadimni UC'da ham sinab ko'rdim. Вообще bomba buni omadi. Lidnikda bitta ona keysa ko'rganman. И Ultimate'ni ham 13ga tushirdim, по-моему. Bir oylar oldin, наверное, bir oy, 15 kun. Так, ko'rib turibsizlar. Ham shunaqa shlemlar, mana bunaqalar, короче, ko'rib turibsizlar. Unaqa chiroyli narsalar yo'q. Короче, mana ko'rib turibsizlar. Bu bunda ham TDM set bor. Короче, ko'rib turibsizlar. Shunday kelsak bo'lsak, Error deganim bor. Pasi ko'rib turgan bo'lsalaringiz. Mana bunda 2 dona katta material va 2 dona mini material bor. 33 ta bundan bor. Ko'rib turibdilar. Hozir u akkauntimga poplarni tashlab olaman. 16 dona beradi. Nima bo'lsin, bo'lsin endi. Xo'sh. Xo'sh, Fergan. Qaranglar. Buni donatorni endi вообще yutolmaydi endi. Yutishi uchun ham imkoniyat qoldirmayapti-da. Buni qaranglar. Уже boru. Вообще tiqib yotibdi-da poplarni. Olsalaring mabodo mana shu akkauntni yutib mazza qilasizlar. Bu akkaunt ham yaxshi TDM setlar bor. 3-sezon kiyimi bor, qotil seti. Brat qaranglar. 0ga 0 bo'lib turibdi. Brat akkauntini qaranglar, mazza qilib olasizlar-da. Shunday donatorchi akkauntda populyarniy bo'lmasa yomon olam qiladi-da. Qaranglar. Shut 7-daraja, Scar 6-daraja. Bunaqa M16 4-daraja. Gap yo'q aka. Akani akkauntlariga bot bo'lsa ham, zato populyarniydan boymiz. Top case qilib ko'ramiz. Qani. Ketdik. Mabodo lednik tushib qolsa, omad bu. Tushadi, tushadi. Yana bitta bor ekan, 14 dona. Yana bir marta bo'lardi. Ko'rib turibsizlar. Mana mana ko'rib turibsizlar. Akkaunt yaxshigina donatilgan. Adashmasam mana shu soch bor menda, tushirgandim. Mana hozir ko'rsataman. Hozir. Ha, mana. Mana chiroyli soch ekanda ham. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Ko'z oynak. Rachka mana unaqa qizil nima bor. Ko'z zodagon niqobi ekan. Ahamiyat bermaysizlar, yaxshi o'qimaganman, shuning uchun harflab o'qiyman. Rossiyaga erta kelib qolganman. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Granatada ham klechatlar bor даже. Akkaunt olgan odam mazza qilib o'ynaydi. Bu 2 kunda samolyotda. Ko'raylikchi nima berdi. Darajaga ko'tarilibmiz. Gap yo'q. Aytgancha mouse 500 Ultimate 12 ga juda omadli akkaunt. Xo'sh, shu bilan obzorlarimiz tugaydi. Qatnashib qoling va obuna bo'lish, like, podpiska bosish esdan chiqmasin. Bo'lmasa hisobga o'tmaydi, 0ga 0 bo'ladi. Agar obuna bo'lmasalaring.